Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli körmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərimiz görüşünlərini qarşılamız. Mən Abdullah Yalğun. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərləri huzurunuza sunumuz. Qınam sizə qıtınlar ekranımızda olsun. İstanbulda 74 yıllık Xitay işğaliyyətiga qarşı namayış ötküzüldü. 1 oktyabr Xitayning Sharq Turkistonni ishg'ol qilganligining 74 yilligi munosabati bilan Turkiyaning Istanbuldagi Xitay bosh konsulxonasi oldida Xitayning Sharq Turkistondagi ishg'oliyatiga va navbatda ijro qilinayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatiga qarshi namoyish va axborot e'lon qilish yig'ilishi o'tkazildi. Yig'ilishni Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi tashkillagan bo'lib, faoliyat oldi bilan Turkiya va Sharq Turkiston davlat marshlari bilan boshlandi. Orqadan Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi Hidoyatulla O'g'izxon bayonot o'qib o'tdi. U bayonotida Xitoy kommunist rejimining 1949-yili Sharq Turkistonni ishg'ol qilgandan beri turlik bostirish va qirg'in qilishni davomlashtirib kelganligini, Sharq Turkiston da'vosining mustaqillik da'vosi ekanligini, bu yerda butun xalq mustaqillikni qo'lga keltirish iradasini namoyon qilayotganligini bildirdi. Bu bayonotida yana Turkiya parlamentini Sharq Turkistonning ishg'ol qilingan zamin ekanligini e'lon qilishga, shundaqla BDTni Sharq Turkistonga vakillatib, Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan jinoiy qilmishlarini tekshirishga chaqiriq qilamiz deb ta'kidladi. Namoyishda yana Xalqaro Turkistonliklar jamiyati raisi Burhan Kavuncu so'z qilib, Turkiyadagi ba'zi shaharlarni Xitoy shaharlari bilan o'rnatgan do'stlik munosabatini bekor qilishga chaqiriq qiladiganligini, BDT samimiy bir tashkilot bo'lsa, Sharq Turkistonning ishg'ol qilingan zamin ekanligini e'tirof qilishi kerakligini bildirdi. Arqadan lager shahidi Gulbahar xonim so'z qilib, Xitoyning o'zini tutqun qilgan vaqtida nima uchun Turkiyaga borganligini qattiq surishtirib qilganligini, Xitoylarning yana Turkiyadagi Uyg'urlarning hammasini terrorchi deb qaraydiganligiga guvohlik bergandan boshqa lagerdan qo'yib berilish oldida lagerdagi tutqunlarning o'zidan ularning lagerdagi og'ir fojialarni xalqaro jamiyatga bildirishni o'tinganligini tilga olib o'tdi. Arqadan Buyuk Turkistonliklar jamiyati raisi İlyas Saqa so'z qilib, Sharq Turkistonga Xitoy tajovuz qilgandan keyin qozoqlarning bolalari mollarini talab qilganligini, qozoq xalqining Xitoyning talablariga norozilik bildirganligini, oxiri Xitoyga qarshi kurash qilish yo'lini tanlagan qozoqlarning hijrat qilganligini bildirdi. Oxirida Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligining tashqi ishlarga mas'ul muavin raisi Sharq Turkiston inson huquqlarini ko'zlash jamiyatining raisi Nurmuhammad Turkistoniy inglizcha bayonot e'lon qildi. U oldi bilan Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın oldingi oyda BDT'de Uyg'urlarni tilga olganligi uchun rahmat aytgandan keyin Sharq Turkistonning 74 yildan buyon ishg'ol qilingan bir davlat ekanligini ta'kidladi va dunyoni, xususan Türk İslam dunyosini bu nuqtani oshkora e'tirof qilishga, Sharq Turkiston uchun harakatga o'tishga chaqirdi. U yana Xitoyga xitob qilib, Sharq Turkiston xalqining yolg'iz emasligini, ko'k bayroq ko'targan oxirgi bir Sharq Turkistonlik qolg'ucha kurashning davom qiladiganligini, Xitoyga mangu bosh egmaydiganligini ta'kidladi. Faoliyat Burhan Kavuncu'nun yetakchiligida Sharq Turkiston xalqining Xitoyning qo'lidan qutulishi, shundaqla Xitoy kompartiyasining halokati uchun qilingan duo bilan oxirlashdi. Har qaysi davlatlardagi Uyg'urlar 74 yillik ishg'oliyatga qarshi namoyish o'tkazdi. Har yili 1 oktyabr dunyoning har qaysi joylarida yashayotgan Uyg'urlar Xitoyga qarshi xilma-xil faoliyatlar va norozilik namoyishlari o'rinlashtirib kelgan bo'lib, bu yilmi Turkiyadan boshqa Gollandiya, Avstraliya, Shvetsiya, Yaponiya va Amerika qatorliq davlatlardagi Uyg'urlar Xitoyning Sharq Turkistonni ishg'ol qilganligining 74 yilligi munosabati bilan namoyish va axborot e'lon qilish yig'ilishlari o'tkazdi. 1 oktyabr Avstraliyaning Adelaide va Queensland shaharlarida yashayotgan Uyg'urlar mazkur shaharlarning hukumat binolari oldida Xitoy ishg'oliyati va navbatda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatlariga qarshi namoyish va axborot e'lon qilish yig'ilishi o'tkazgan bo'lib, Adelaide'dagi namoyishni Avstraliya Sharq Turkiston jamiyati, Queensland shaharidagini shu shahardagi Uyg'ur jamiyati tashkilladi va qo'llarda jazo lagerga solinib izdiriki bo'lmagan urug' tuqqanlarning suratlarini va har xil shuarlar yozilgan plakatlarni ko'tarib yuqori ovozda shuar to'plashdi va namoyish har ikki shaharda Xitoyning jinoyatlariga qarshi bayonot e'lon qilish bilan oxirlashdi. Gollandiyadagi namoyish Yevropa Sharq Turkiston ma'rif jamiyati tomonidan tashkillangan bo'lib, namoyishchilar avtomobillarining ishki oldi va yon taraflariga Uyg'ur qirg'inchiligini to'xtat degan shuarlar va Sharq Turkiston bayroqlarini choplab yurish qilgan va Xitoy konsulxonasi oldida bayonot e'lon qilish bilan oxirlashgan.
Şivisiyadaki Uyghurlar Stokholm'daki Xitay elçixanası aldıdı namayışı ötküzgen bolup, Xitay konsulxana xadimleri onlarının namayışıga karşı yukarı avazda müzik koyup, onlarının avazını besişke urungan bolsumu, namayışçılarının Xitay'a karşı toğılgan yanırak şuarları Xitay elçixanı xadimleri koygan müzike avazını besip düştü. Namayışçılar ahırda bayanat ilan kılış bilen faaliyetini ahırlaştırdı. Amerika'daki Uyghurlar bolsa, Amerika Uyghur Birleşmesi ve Uyghur Kişilik Hukuk Kuruluşu'nun yetekçiliğinde Aksaray aldığı namayış ve ahbarat ilan kılış yığılışı ötküzdü. Şundaklı Japonya Uyghur Cemiyeti'nin başçılığında ötküzülgen namayış mı hem Uyghurlar hem Japonlarının katnışı bilen nihayeti canlılık ötküzüldü. Amerika, Xitay'ın Dr. Rahila Davud'un müddetsiz kamakka hüküm kılgallıkını ayıpladı. Amerika 29 sentyabr Xitay rejiminin Profesör Doktor Rahila Davud'ni müddetsiz qamoqqa hukm qilish bilan jazolaganligini ayiblagan bo'lib, Amerika Tashqi ishlar ministrligi bu haqda e'lon qilgan bayonotida biz Xitayning Profesör Rahila Davud'ni maxfiy sotlash vositasi bilan chiqargan müddetsiz qamoq jazosi hukmini ayiblaymiz dedi. Doktor Rahila Davud xonim qo'lga olinishdan burun atalmış Shinjiang universitetining professori, Uyg'ur folklor sohasidagi muhim madaniyat insonshunos etnografiya tadqiqotchisi bo'lib ishlagan bo'lib, u tadqiqot davomida Harvard va Cambridge qatorliq g'arbdagi nurg'un donliq organlar bilan hamkorlashgan. Mazkur organlar Xitoyni Rahila Davudni qo'yib berishga chaqirgan. Markaziy Amerikaga joylashgan Dialog fondi jamiyati bu hafta Rahila Davudning 2018-yil 13-oydagi maxfiy sotda atalmış davlat bexatarligiga xavf yetkazish tuhmati bilan ayblanganligi, uning norozilik arzi sunğan bo'lsa-mu, atalmış Shinjiang yuqori soti uning arzini rad qilib, asli hukmni saqlab qolganligini xabar qilgan edi. Kişilik hukuk teşkilatları Xitay'nın Uyghurlarını kent köylemde tutkun kılgallıqını ayıplab kilovatkan bulup, Amerika Tashqi İşler Ministerliğini öz içi algan bir kısım hükümetlerimi Xitay'nın Şarkı Türkistan halkıya icra kılvatkan vahşi bastırış cinayi hareketlerini irqi kırgınçılık deb muayyenleştirmekte ve itiraf kılmakta. Ondan başka Xitay'nın Şarkı Türkistan'da icra kılvatkan mecburi tuğmas kılış, mecburi kulluk emgekeki seliş, Uyghurlarının medeniyetini yoktuşku urunuş qatırlıq cinayetlerini tenkit kılmakta. Amerika, Şimali Koreya, İran, Xitay ve Rusya'nın tehditlik derecesini ilan kıldı. Amerika Devlet Müdafiye Ministerliği kent kölemlik kırgıcı korallarına karıştırış stratejisi namlık hücreti de İran ve Şimali Koreya'nın mengülük tehdit deb atıdı. Amerika Devlet Müdafiye Ministerliği 2014 yıldan buyan tuncu qetim kent kölemlik kırgıcı korallarına karıştırış stratejisi hücretini ilan kıldı. Hücrette İran bilen Şimali Koreya'nın mengülük tehdit, Xitay'ı bolsa künsiri küçüğü atkan tehdit, Rusya'ya ötkür tehdit deb eniqleme berildi. Hujjatning Shimoliy Koreyaga munosabatli qismida iqtidorini oshirish Shimoliy Koreyani to'qinishning har qanday bosqichida yadro qurollarini ishlatish fursati bilan ta'minlaydi deyilgan bo'lsa, Iranga munosabatli qismida Iran hozircha yadro qurollari planini davomlashtirmayotdi deb qarlayotdi. Ammo bu davlatning 2 haftaga yetmagan vaqt ichida yadro qurolini taraqqiy qildira oladigan xom ashyosi bor degan iboralarga o'rin berildi. Japonya bilen Amerika, iki devletinin arlaşış güçlerini aşırış doğrusu da gelişti. Japonya ve Amerika Devlet Müdafiye Ministerleri, iki devlet ittifakının tosuş, yaldaytış ve arlaşış iktidarını küçeytiş doğrusu da gelişti. Türkiye Avaz Radyosu haberde bildirilmişçe, Japonya'nın yeniden tayinlenen Devlet Müdafiye Vaziri Kihara Minoru, Amerika Devlet Müdafiye Ministeri Lloyd Austin bilen tuncu kıtım telefonlaştı. Kihara telefon sohbetinden keyin bayonot berib, Lloyd Austin bilan telefon sohbeti o'tkazib, hamkorlikning muhim nuqtalarini muzokara qilganligini bildirdi. Kyodo xabar agentligining xabarida ko'rsatilishicha, Kihara bilan Austinning Yaponiya-Amerika ittifoqining to'sish va aralashish iqtidorini kuchaytirish to'g'risida birdaklik hosil qilgan. Ministerlar Hindi-Tinch okeanining mavjud holatini kuch ishlatib o'zgartirish urinishlarini bartaraf qilish uchun ilgirikiga qaraganda texnomi yaqindan hamkorlashishni qaror qilgan. Suhbat jarayonida Austin Kiharaning yangi vazifasini tabriklagan va Washington hukumatining Yaponiyani qo'g'dash va'dasida ching turadiganligini qayd ta'kidlagan. Turkiya jamoat xavfsizligi bosh idorasi hujumga uchradi. Turkiyaning poytaxti Anqaradagi jamoat xavfsizligi bosh idorasi hujumga uchradi. Turkiya Avaz Radyosu xabarida qayd qilinishicha, Turkiya Ichki ishlar ministri Ali Yerliqaya bu haqda e'lon qilgan bayonotida poytaxt Anqaradagi jamoat xavfsizligi bosh idorasining darvozasi oldiga yinik sodi avtomobili bilan kelgan ikki terrorchining bomba bilan hujum qilganligini, vaqa jarayonida ikki soqchining yinik yaralanganligini ta'kidlab, ikki terrorchidan biri o'zini portlatdi, yana biri ujuqtirildi dedi.
Egilinishi Anqara Bosh Taftish Mahkamasi vaqani tekshirishga boshlagan. Shimoliy Iroqdagi terrorlik uvlari bitkit qilindi. Turkiya Davlat Mudofaa Ministerligi Iroqning shimoliga joylashgan Madina, Hakur, Qandil va Gara rayonlaridagi terrorlik nuqtalarini havodan bombardimon qilib 29 dan ortiq nishonni bitkit qildi. Turkiya Davlat Mudofaa Ministerligi Iroqning shimolidagi terrorlik nuqtalariga havodan zarba berilganligi to'g'risida bayonot e'lon qildi. Bayonotda bu kecha tuyuqsiz uvlarni bombalar bilan bitkit qildik. Bitkit qilishni davomlashtiramiz. Ko'rishimiz eng oxirgi bir terrorchi yo'qotilgacha davomlashadi deyildi. Bayonotda harbiy harakat to'g'risida tuvandagidagi ma'lumotlar berildi. PKK KJK teröristlerini yoqutish, Iroqning shimolidan xavfsizlik kuchlarimizga qaratilgan terrorlik hujumlarini to'sish va chegara bexatarligiga kafolatlik qilish maqsadida BDT kelishimining 51-moddasida belgilangan qonunlik mudofaa huquqimiz bo'yicha Iroqning shimoliga joylashgan Madina, Hakur, Qandil va Gara rayonlaridagi terrorlik nishonlariga 1-oktyabr Anqara vaqti 21:00 havodan zarba berildi. Ichida terrorchilarning katta boshlarining borligi aniqlangan g'ar panohlanish joylari va iskilotlardan tarkib topgan 20-dan ortiq nishon bitkit qilindi. Bayonotda harakat jarayonida begona puxralar, do'stona nuqtalar, tarixiy va madaniyat meroslarining ziyonga uchurmasligi uchun kuchli tadbir qo'llanilganligi ta'kidlandi. Bu jarayonda Ichki ishlar ministerligi Istanbul va Kirklareyda 26 joyda bir vaqtda elib berilgan harakatda bo'lguncha terrorlik tashkilotining 20-dan ortiq a'zosining tutilganligini e'lon qildi. 1-oktyabr Anqarada terrorlik hujumi paydo qilganlarning birisining terrorlik tashkiloti PKK a'zosi ekanligi aniqlangan edi. Hurmatli ko'rmalarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Ayatki programimizni ko'rishguncha aman bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi.